Dadası, mamı kim? Ha? Nimaga bunga podpiska tashlagansiz? Yo, nimaga podpiska tashlagansiz? Voy, bu hamkasbim, birga ishlaymiz bu bilan. Emanga nima? Umuman olib tashlang ayollarni podpiskangizdan, xo'pmi? Voy, xo'p. Nima, bo'ldi, bo'ldi. Hal qilamiz. Kim bilan gaplashyapsiz, dadasi? Burchaklarga o'tib. Voy, javob bilan gaplashyapman. Qani gromkaga qo'yinchi, bir eshitaychi. Javob gapirib yuborgin. Yaxshimisiz, kelin, men javohirman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Dadası, kim bu? Nimaga bunga layk bosgan? Kimga? Kimga? Mana, mana, mana. Voy, bu seninku. Senimga ham bosmay layk. Okey. Qani? Mana, mana, mana. Mana. Toza. O'zim olib bergandir. Kiroring. 5 martadan beri telefon qilaman, ko'tarmaydi telefonini. Alo, nima telefonni ko'tarmaysiz? Qaysi go'rda kimlar bilan yuribsiz? Kimlar bilan yuribsiz? Javob bering. Ama bu xonadaman. Ha, nima qilyapsiz xonada? Kim bilan edingiz? Bu onaning eri bilandi. So'kin menga. Ya qizim, so'kinmayapti. Rostdan men bilan edi. Voy, dadajon, kelganingiz esimdan chiqib qopti. Hozir choy damlayman.